Nima? Bemalol uravering. Ko'ramiz. Kechirasiz. Oshiqlaring bo'lsa ham mendek sevolmas. Ko'ngil istar bir o'zingni, boshqa o'rning Ye? Aptekachi qiz-ku. Ana endi o'zingdan ko'r. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qalaysiz? Assalomu alaykum. Tuzalib qoldinglarmi? Tuzalishga tuzaldik-ku, o'sha kundan keyin qalbim yaralanib qolgan. Tinchlikmi? Nimaga? Xullas, o'sha kun aptekada bitta qiz yuragimdan urgan. U oppoq kiyimda aptekada menga kulib qarab turardi. O'sha kundan keyin oromim yo'q. Orom? Hmm? Qayerga ketdi oromingiz? Voy. Taniysizmi siz bu qizni? Yo'q, man tanimayman. Kechirasiz, singlim. Kimsiz siz? Hali tanimaydigan bo'lib qoldingizmi? Siz menga qarang. Tanimagan odamingizni rashk qilyapsizmi?